Toshkent viloyatida navbatdagi road show davlat aktivlari taqdimoti o'tkazilmoqda. Unda mahalliy hokimliklar hamda viloyatdagi yirik korxonalarning vakillari, tadbirkorlar va investorlar ishtirok etishmoqda. Ayni daqiqalarda hamkasbim Tamila Ikromova jonli efir orqali xabar beradi. Marhamat. Assalomu alaykum studiya, assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Aytish lozimki, ayni daqiqalarda biz Nurafshon shahridamiz va bu yerda aynan Toshkent viloyatidagi davlat aktivlarini taqdimoti bo'lib o'tyapti. Ya'ni road show tashkil etilgan. Bu yerda aynan mahalliy hokimliklar, investorlar, shu bilan birga yirik korxonalar vakillari ham ishtirok etyapti. Umuman olganda bu yerda 193 ta davlat va davlat ishtirokidagi xo'jalik jamiyatlarining aktivlari, shundan 91 ta ko'chmas mulk obyektlari yaqindan tanishtirilyapti. Umuman olganda davlat aktivlarini boshqarish agentligi tomonidan bu yerda master klasslar ham tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Unda aynan e-auksion platformasidan foydalanish kabi ma'lumotlar bu yerda ishtirokchilarga tushuntiriladi. Shu bilan birga kuni ikkinchi yarmida ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirokida press tur ham tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Unda aynan Bo'stonliq tumanidagi bo'sh binolar, shu bilan birga yer uchastkalari va davlat korxonalarida bilan tanishtirish ishlari amalga oshiriladi va shu bilan birga aynan tadbirkorlar tomonidan sotib olingan obyektlarda bugungi kunda qanday ishlar amalga oshirilyapti. Ular ham bir namunaviy shaklda ularning faoliyati ham ma'lumotlari berilib o'tilishi ko'zda tutilgan. Shu bilan birga ayni daqiqalarda katta yig'ilish bo'lib o'tyapti. Aynan tadbirkorlar, investorlar hamda korxona vakillari tomonidan mana shu obyektlarning afzalligi haqida bir tushuntirishlar, savol-javoblar bo'lib o'tyapti. Albatta biz keyingi dasturlarimizda yanada ko'proq ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilamiz va aynan press tur haqida ham yanada ko'proq ma'lumotlarni sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Rahmat studiya. Ma'lumotlar uchun rahmat hamkasbim Tamil Ikrom.